Assalomu alaykum, Omad kanalining aziz obunachilariga. Mana sizlarga katta bo'lsin, ular arzondan bunaqa shoxlilari uchligidan olib tomonlar olaman deganlar bormi, akalar? Orqasida bilsanglar, ular arzon mol turadi. Bolasi xonadan. Bolasini ham ko'rsating, og'ay. Nomerladinglar endi. Akalar, Mana hammasi bir-biridan yuvosh. Buni suti 8 ta. Bu ertamanga sog'im, dimlangan yomonlar. Dimlangan yo'q, xo'p, kechqurun. Shasharani qara. Bo'ldi, yerga solmay yubordilar. Mashalloh. Ha, bolasi ham sigir qilmoqman degan, oldiga kirib shuni yedirib Bolasi Endi- endi kirib qo'ygan. Og'ay. Narigisini olsa. Narigisini birinchisi ovoz, buniki qo'yadi, uniki ovoz. Ana shu bittalik ovoz. Mana, akalar, taydi turishini qaranglar molni. 15-16 litr sut beryapti hozirgi jarayonda. Hozir yangi tuqqan mol hozir. 3 kun bugun boshlandi, 3-kun. Hozir ham bo'g'ozga o'xshab turishini qaranglar, olib tomon olaman deganlar. Beramiz, og'ay. Mana, akalar. Keling, hozir to'xtatib, kattaroq oladi, tishini ochib beraman sizga. Bo'ldi, aka. Cho'g'ini ham tishini ochib beramiz. Keling, og'ay. Tish ko'ring. 8 kurak. Sakkizta. Uchinchi qori, просто shoxicha o'sib kelgan xolos, unaqa. Hozir ham bo'g'ozga o'xshab turishini qaranglar, jonivor. Lapalaq mol. Og'ay, ikkinchi qoringa qo'nadi. Bolasi panda. Pandacha. Bu ikkinchisi o'zi 6 kurak. Xolasi uchinchisi ham deb olaveradi olgan odam. Bo'ldi. Qarang, mana. Go'zalligini qarang. Mana, akalar. Ko'rdingizmi? Ha. Jihatda aka. O'ting, o'ting. So'skalari original. Bunisi ham to'rtinchisi ham desam, beshinchisi ham desam. Mana, og'ay. Mana, akalar. Sakkizta. Yuvoshliklarni ko'rsatdi aka. Qancha? Yetarli mashinadan boshlaylik, puli arzonida. Puli arzon. Qimmatdan. Bolasini turaversin, mana shu ko'rsatdi. Turaversin, turaversin. Mana, akalar. Sal sirg'anib ketdi, akalar. Qancha bo'lib qoldi? Sirg'anchiq bo'lgani uchun mol haligi sirg'an nima desa bo'ladi. Quriyapti bizniki hali yomg'irlardan keyin. Yomg'irlar qolib ketgan, chirib. Sakkizta suti bor. Yo xohlasa to'rtinchisi yo beshinchisi ham mayli, biz rozimiz. Narxi mana arzon joyidan. Joyidan so'skalar ham. Aytaymi narxini? Ayting. 25 yo'q, og'ay. Nechi pul? 24 ham yo'q, obunachilar. 22 yarim xayrli qilib beramiz. Bo'ldi, aka, ketdi. Dastlabkilar Hamma vodiyda. yoqqa yuvosh vodiydan masa bo'lib qilib beraman. Sog'ib ko'rsatib beradilar. Hozir sog'ib beramiz bitta hammasini. To'rttadan ko'rsatib beramiz. Obuna o'zi aytyapsiz, vaqtim chiziqroq deyapsiz. Akalar, mana bo'lsa hali bir oylik bo'lgani yo'q. Bir haftalik ham bo'lgan yo'q, kundagi tushgan yo'q bizga. Silta bo'lib qolsa, ashinisiga parvo turasizlar. Boring, go'zalidan olaman degani bor. Uni qaranglar, shoxni olibdi, o'zini maqtaydi. Olibda variantida. Bu shox turishni qaranglar. Otga o'xshab turishni qaranglar. Mashalloh kommentariy ham bu millatinglarga. Suti nechta? Suti 12 ta, 13 ta beryapti. Dimlangan yo'q, dimlansa sutga sig'maydi tayin. Ha. Nechi pul qo'yamiz, narxini ayting. 42, 43 yo'q, og'a. 40 million so'm xayrli qilib beraman. Bayling, aka, mana shunisini kesmadimmi? Shoxini qarang, shoxini qarang, janivor, shoxini. Xo'sh, sho'qingga sani. Joningdan degan joyiga, akalar. Aloqa chiqarasizlar. Bittani laykni bosib, подписка ni turinglar. Sizlar laykni bosib turgunlaringcha biz mana molni yechamiz. Akalar. Mana, akalar. Videoda uzganim ham yo'q. Mana, og'a. Mana. 15 ta sutiga so'ragan bormi obunachilar? 15 ta, voy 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 voy. Bolasi bo'lsin, 15 16 litr sut bersin deganlar bormi mana? Bor, akalar. Tavsiya qilib o'shalar. Yuvoshligi zo'r, hozir yedirib sog'ib ko'rsatib beriladi. Pullar qimmat deganlarga mana arzondan ham topib qo'ydim, akalar. Arzoni ham bor. Mana, akalar. Nechta sutga? 16 17 ta sut berib turibdi hozir. 15 15 ta berib. so'radi. Nechi pul narxi? Narxi 50 yo'q, 45 ham yo'q, 44 ham yo'q, hattoki 43 million so'm xayrli qilib beriladi. Bo'ldi, aka, joyiga baylavering. Mana, akalar. Ko'rsataman. Og'a, mana bolasini ko'rsatinglar deganlar. Iydirilyapti. Bolasi buqachasida. Akalar, ko'p emizsa tagiga qo'yib yuborsalar, 2 litr, 3 litr sut ham yo'q. Tagiga qo'yib yuborib, ichiga tiqib qo'ysalar, biz Ayb. O'zlaringni ayb bo'ladi. Yemasa, o'zini o'zi yemsa, bachadon chiqsa, molni biz tanimiz. O'zimiz qaytarib olaveramiz. Shu joylarga bitta laykni bosib beringlar. Yeyapti. Ketdi. Tepishi mumkin. Og'a, mana nomeradimni ko'ring, peshiga qarang, jonivor, mashalloh qo'ysa. Ko'rsating, o'sib qarang, og'a. Hali jonivor. Bolasi o'ziniki, yalayapti. Mashalloh deysiz. Hali bu o'g'izarigan yo'q, og'a. O'g'aning jonivor peshidan. Nima deyapti? Bitta layk bosib qo'yishsin. Qarang. Nima deyaptimi o'zi? Yoqyaptimi o'ziga? Yoqyapti. Yaqin endi bir odamga keladi. Mana qarang, hammasi bir xilda. Nargilarni ham sog'inib video uzoq ketyapti. Mana. Mana turuv ham ishlaydigan. Bo'ldi, turuv. Masalan, oxiriga chog' beramiz, nargilarni chachi ko'rsatib beramiz. Mana akalar ikkita yilidan to'liq bo'ldi. Like. Xolis gapiramiz. Like. Omad bozoriga obunani bosib, likelarni bosib, kommentariya yozishsin. Mashalloh deb qo'ysin kommentariyaga. Ha, pulli bas akalar. Sizlar uchun mejni deganlar. Shuncha mehnatimizga yarasha bittadan like bosib o'tib ketsin bo'ldi. Masli deganlarga akalar olaverasizlar. Tashlashib shu joyga like bosinglar. Qarang. Holat qo'l tegdimi tushadi. Qarang, jonivor. Voy bola. Hoji aka, sizga buni mollar yarashmaydi. Mana shunaqasidan toping. Zo'ridan toping, ko'pikligidan, qaymog'i zo'ridan toping deganlarga akalar. Mana ikkita yilidan to'ldi. To'ldi, qaymoqlar oqib ketadigandan ertalab separa qilmayman. Shuni qoshiqda olaman deganlarga bormi akalar? Mana masli deganlarga. Turing aka, toshyapti. Mashalloh deb qo'ysa bo'ldi, bizga shu yetadi-ku. Nima deyapti bu qaymoqni qarang. Qaymoq o'zi toshiydi-ku biznikida. Qarang, qaymoqni qarang. Ha, jonivorni ustini olib kelib, bitta qaymoqni ustini ko'rsin. Obunachilarga maqtasiz bo'ladi-da, mashina mollarni. Qarang. Nima tushdi? Qaymoq tushdi hozir. 1,5 tasi qaymoq o'zi. Nima deyapti? To'xtab tur endi. O'chirmay turing, uka. Jonivorni qarab turing, turishini qarang, o'zi to'xtadimi? Boshqa yerda turib to'kib qo'ydi, baqirdim. Bu qarang, jonivorni yana turibdi-yu. Bu nargilarni ham o'taylik. Video uzoq ketyapti. Qara, akalar, ikkinchisi yedirilyapti. Buni jicha ko'rsatib beramiz. Mashalloh desin. Nima bu? Sizlar Turkiya bu. Boshladim og'a, ketdi, keling. Ko'rsating og'a, teshik ko'rsatdi. Nima deyapti? Ikki qo'llab sog'ing. Xo'p, aka. Ketdi mana. Mana aka, ko'rsating. Laykni bosib qo'ysin. Nargilarni ham sog'ing, video uzoq tushadi. Mana. Mana bunisi qoldi, xolasmi o'zi bitta? Ko'rsatilmagan. Ko'rib oldi. Sog'averamiz. Ag'ini sog'averamiz. Nariga o'tamiz, yediraylik. Uchinchisi ham keldi. Bo'ldi og'a. Olyapti. Olay. Mana akalar uchinchisiga. Xoli turibdi. Birinchisi xo'p. Ikkinchisi ana. Ikki mana. Mana uchinchisi. Uchinchisi. To'rtinchisi. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lish, like, kommentariy bosish esdan chiqmasin akalar. Mehnatdan like bosib yuboringlar akalar. Qaranglar janavorni. Nomerlarni bittadan qoldirib qo'yamiz ekranga, bemalol bog'lanib aloqa chiqarasizlar. Hammaga rahmat, пока.